Sizlar uchun yana bir yengillik. Akkumulyatorli чётка si шуруповёрт imiz kelgan. Shunaqa keysda bo'ladi. Keysiga bemalol shuruplarni, насадка larni solib yursanglar ham bo'ladi. Komplektiga keladigan bo'lsak, bitta quvvatlagichi, ikkita akkumulyatori va шуруповёрт ni o'zi bo'ladi. Шуруповёрт imiz 50 nyuton metrli bo'lib, трещотка si 20 talik, ikkita скорость li bo'ladi. Patroni temir bo'ladi. Yana bir sizlarga qulay tomoni, ushbu шуруповёрт imizni hech qanaqa boshlang'ich to'lovsiz 3 oydan 2 yilgacha bo'lib to'lashga olsanglar bo'ladi. 6 oy kafolat beriladi, servis xizmati ham bor. Narxini bilish uchun, batafsil ma'lumot olish uchun telefon raqamingizni qoldirsangiz, operatorlarimiz o'zligi ma'lumot berishadi.